Bizning kanalga xush kelibsiz. Layklarni, kommentlarni, obunani banglatamiz. Bizni esa sahifamizni yo'qotmaslik uchun like, podpiska, obunani banglatamiz. Oxirigacha kuzatib tursangiz, bir esa 10 minutlik videomiz chiqadi YouTube kanalimizga. Batafsil ma'lumot beramiz. Namangan shahar Shamshituva bozorida pastga efsona nomerimiz qoldirib qo'yamiz. Bitta ko'rib baho berasizlar. Like, komment, repost, obuna banglatamiz. Qani bo'lsa ham ketdi. Ko'rib baho berasizlar. Bo'pti. Bugungi mavzumiz esa Qo'qon qop-qora kristalimizdan yetib kelgan. Orqalari qora charxlasa bo'ladi. Xitoy bilan esa birga bir. Mana go'nalari ham tekis. Ataganimizga esa podpiska tugmasini bosib qo'ying. Bizni sahifamizni yo'qotmaslik uchun obuna bosib qo'ysangiz 60 ga birigimi? Angola Black. Bulardan bo'ladi. Yaltirashini qarang. Qop-qora qarang, bosib olasizmi? Hoji aka. Buni qarang, Angola Blacklarni. Gullarini qarang. Gullarga o'ta ham e'tibor berasiz. O'ta ham skronni o'ziga yarasha. Buni esa chaqirsa bo'ladi. Orqalari qora buni ham. Go'nani tekis keladi. Buni narxi esa 115 ming so'mdan skidkada bosib yuborasiz. Buni esa 95 ming so'mdan bosib yuborasiz. Buni esa orqasi oq, chaqlasa bo'lmaydi buni. Bu bilan esa uni farqi bor. Mana ko'rsatib o'taman. Buni esa orqasi qora, buni esa orqasi oq. Buni esa 115 ming so'm, buni esa 95 ming so'mdan bosib yuborasiz. Yo, men esa chaqlamayman. Tekis bosonni teraman deganlar uchun bunimiz variant, ozora variantda chaqlasa bo'lmaydi. 60 ga 60. Qo'qon zavodniki bu ham pastga chiqadi. Angola Black. Buni kvadrat metri esa 100 ming so'mdan. Oqqor qop-qora. Mana. Qo'qon zavodniki chaqlasa bo'ladi. Yaltirashni qarang. Hammasidan bor. Yaltirab, bliski o'ta ham tiniq chiqadi. Buni esa kichkintoyi. Orqasi qora. Buni ko'radi esa 100 ming so'mdan qilib beramiz. Angola Black bo'ladi bu. Qop-qora. Bliskiga e'tibor beramiz. Hop, esa bunimiz esa Toshkent zavodniki bo'ladi. Toshkent esa Ohangaronniki. Orqasi oq, chaqirsa bo'lmaydi buni. Kvadrat metri bo'lsa 57 ming so'mdan. 60 ga 60 buni esa qop-qora. 57 ming so'mdan. Ko'rsin u ag'li kafni ko'rsatdi mana. Bag'lada ham bor. 60 ga birigimi bunimiz esa 115 ming so'mdan. Orqalari ham qora bilani. Bu esa Toshkent esa Kriya zavodniki bo'ladi. Masalan, mor so'q uchun chiqqan kaflarimiz. Mana shu kaflimiz esa 2026-yilda trend deb turgan qop-qora kristal qilsangiz, holingiz ochadi. Qop-qora qilsangiz, Angola Blackni ham o'ta ochadi, holingiz esa skronni qilib qo'yadi. Buni esa Hoji akaga tashlab qo'yamiz. Hoji aka, bosib yuborasizmi bitta, masalan, Angola Blackni qilib bering uyingizga kaflarni. Bitta ko'rib baho berib qo'y, Hoji aka ham bitta obzor boshqatdan. Hoji aka, siz uni qarang, qop-qora Xitoy bilan birga bir qilaman deb yurgandingiz, ha? Jayz tutgandingiz Namanganda bormikin ya? Keldi mana Hoji aka, bosib yuboring 110 ming so'mdan. Orqali ham qora, qop-qora, tum qora. Aytaylik-ku, o'zi ham qora, ichi ham qora deylik-ku, shunaqasidan keldi. Qop-qorasidan. O'zi ham qora, ichi ham qora. Angola Black. O'zi ham qora, ichi ham qora deganlarga. Chaqlasa bo'ladi. 115 so'mdan. Kelib ketishini mumkin. Yetarli объемda bor. Bunimiz esa 95 ming so'mdan. Buni esa ichi oq. Chaqirsa bo'ladi buni ham. 62 60. Angola Black. Ichi ham qora, usti ham qora. Aytaylik-ku, iching ham qora bo'lsa, usti ham qora bo'lsa deylik-ku. Chaqirsa bo'ladi buni, Fastcoach. No, 90 gradus chiqazib chaqirsangiz. Bu yoqda esa hammom uchun chiqqan kaflimiz esa 120 ming so'mdan zarlilar. Uni qarang, jigar bu zarli. Hamma turdan bor. Bu yoqda esa 30 ga 80 razmerlar narx-navosi esa 62 ming so'mdan skidkada. Mayda bog' esa 49 ming so'mdan 30 ga 60 lar aksiyada. Voy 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 voy, uni qarang jigar. O'ta ham cho'tki, skronligini qarang. Bizga obuna bo'lib keling, telefon qiling, lokatsiya beramiz bozorimizni. Kelib mutlaqo sotib olishingiz mumkin. Namangan shahar Shamshuro bozorida. 49 ming so'mdan mana shu 30 ga 60 lar hammasi. Bugungi mavzumiz esa 30 ga 60 hammom uchun chiqqan kaflimiz esa 49 ming so'mdan skidkada kelaysizlar. Namangan shahar Shamshuro bozorida. Pastki nomerni soldirib qo'yamiz. Likelar, kommentlarni, obuna banglatamiz. Bunimiz esa 30 ga 45 bo'ladi. 48 ming so'mdan. Yetarli объемda bor. Bu yerda esa sokol uchun chiqqan kaflarimiz hammasidan bor. Birinchisiga Qo'qon zavodniki 110 ming so'm. Bu esa 115 ming so'm Qo'qonniki. Chekkadagi esa Xitoy davlatida chiqarilgan. Xitoyniki esa 220 ming so'm kami bor. Bularimiz esa g'ishtliklar sokol uchun chiqqan kaflarimiz esa 61 ming so'mdan skidkada 30 ga 80 razmer. Bu yoqda esa 30 ga 45. 40 ming so'mdan skidkada sizlar uchun. 30 ga 45 lar. Kelinglar, Namangan shahar Shamshuro bozorida. Mana shu bizni Instagram kanalimiz bo'ladi. Mana shu Instagram kanalimizga o'tib turib, podpiska tugmasini bosib qo'ysangiz, manfaatli videolarimiz chiqib boradi har kuni esa to'xtamasdan. Likelarni, kommentlarni, obuna banglatamiz. YouTube'ga, Instagramga esa obuna bo'lib kelganlarga o'sha aytilgan narx-navodan skidkasi ham bor. Bu yoqda esa dushlarimiz bo'ladi. Mana shu videolarimiz qiziqarli chiqayotgan bo'lsa, Instagram, YouTube kanalimizga esa podpiska tugmasini unutmaymiz. Salomat bo'ling, ko'rishgungacha xayr. Mana shu bizda esa YouTube kanalimiz bo'ladi. O'tib podpiska, like, obuna banglatamiz. Mana shu bizni esa YouTube kanalimiz bo'ladi. Mana shu kanalimizga o'tib turib podpiska, like, obuna banglatamiz. Ko'rishgungacha xayr, salomat bo'ling. Bizni yo'qotmaslik uchun Kanalimizni yo'qotmaslik uchun подписка, лайк, obunani bosib qo'ysangiz, sahifamizni yo'qotmaslik uchun подписка, лайк, obunani bosib qo'ysangiz, har kuni esa sizlarga скидка li kahvlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xayr, salomат bo'ling. Ko'rishgungacha.